64-yilda konservatoriyaga o'qishga kiraman deb bordim. Beshyog'ochda shunda общежитda turamizda, yurib ko'chada yursam, ko'chada ovqat yeb turdik, G'ofir G'ulom o'tdilar. Shunda bordimda, naryoqdan o'tdim, oldilaridan o'tib kelib, orqalaridan bormaslik uchun oldilaridan yurib kelib, "Assalomu alaykum G'ofir aka" dedim. Shunda meni ko'tardilar. "Voy tilingga asal" dedilar. Ota degan so'z yoqqan u kishiga. "Kimsan?" dedilar. Aytdim, "Men palonchiman, mana shu ashulachining o'g'liman, palon sonni Xorazmda." "Ya" dedi. "Alpomishning o'g'limisan?" dedilar menga. O'sha paytda G'ofir otada ham Alpomish ta'ssuroti bo'lib gavdalanib qolgan otamni nimasi. "Yo, Alpomishning o'g'limisan?" dedi. "Abdi andomiga ham o'xshab turibdi" dedi. Sümbül saçın azik, dilde bulsa perişan. Zülfü geceki nergisi şahlası geloyi. Ben umrimda birinchi marta o'z otam to'g'risida rasmiy gapiryapman bugun. Mana hozir. Ko'p san'atkorlar to'g'risida ko'rsatuvlar, kitoblar qilganman. Va hokazo. Lekin otam to'g'risida allaqachondan buyon bir yuragimni to'rida bir orzu havaslar qaynab yuradi, jo'shib yuradi. Otamni san'at sohasiga, ashulachilik sohasiga kirib kelishi ham tasodifiy bo'lgan. Otam matematika o'qituvchisi bo'lgan. Yosh, hali urushdan oldin 18 yoshar bola, 18-19 yoshar yigit shu 2 yillik kursni tamom qilib, qishloqqa kelib, maktabda matematika o'qituvchisi bo'lib ishlab tursa, u paytda yo'q, savodli, olimatli yo'q, sal payt bo'lib darrov direktor bo'lgan maktabga. 1 yil, 2 yilda bitta viloyat teatriga, mana shu hozirgi Ogahiy nomidagi teatr, u paytda Ogahiy nomidagi bo'lmagan, direktor qilganlar. Bu 47-yildagi gap. Teatrni bosh rejissyori bo'lgan Zuhur Qobulovdi. Shu Zuhur Qobulov bilan bir kuni o'tirib, kechqurun endi ozgina choy-poy ichib o'tirganda nimani olib, tarelkani olib otam ashula aytganlar. Ko'ngil yozish uchun. Bo'ldi, ertaga rolga chiqasan debdilar. Endi u paytda Alpomish roliga hech kimni topa olmaganlar. Alpomish roliga 5 kun bo'lmagan Alpomish roliga chiqqanlar. Buni sababi otam nihoyatda bir kam uchraydigan ovoz sohibi edilar. Dilberni ko'ring, qomat zibosiga loyiq. Ko'z o'ynashi toshilare nosiga loyiq. Sümbül saçın azik. Hamma joyda mashhur bo'lgan loyiq ashulasi bor edi. Men shu tug'ilgan paytimda 53-yillarda shu loyiq ashulasi juda ham ommabop bo'lib ketgan. Shuning uchun ham meni ismimni Dilbar qo'yishgan ekan. Otamizning mana davomchilari bilan faxrlanamiz. Oilamizni bir nechta farzandlari masalan musiqa sohasida xizmat qiladilar. Endi nabiralarga keladigan bo'lsak, yangi musiqa maktablarida o'qiyaptilar, musiqa kollejlarida, odam havas qilsa orzugulik konservatoriyalarda ta'lim olayaptilar. Birinchidan otam bo'lsa, qolaversam meni katta akamlar, men Ozod aka, Otanazar akamlar shu musiqa sohasida ilm olib, bilim olib, shular bizlarni yo'naltirganlar va shuningdek menga eng bir qalbimga o'rnagan narsa shu otamning aytgan ashulalari, shu biz o'sgan mahallada buyuk insonlar Kamoljon Ataniyozov, Hajixon Boltayev, qolaversam mana Karimjon Rahimov, Karimjon Ismoilov, Madarim Bobojonov o'xshagan O'zbekiston xalq artistlari yetishib chiqqan. Ayniqsa qolaversam mana men shu bizni mahallamizda yashagan Ulug'bek Musayev bilan har doim g'ururlanib yuraman, chunki u insonni bugun mana o'zbek muzikasida, qolaversam jahon muzikasida ham katta bir o'rinlari bor. O'tganlarni ruh poklari bizdan shod bo'lsin. İle gayretli tutup dostu kadirdan.
ganişi akd ile peyman gelayık Her kul ganişi akd ile peyman gelayık Yar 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 Ben televizyonda reis bo'lib ishlagan paytimda, boshchilik qilganimda ota-nazar aka ko'p kelgan biz yanimizga maslahatlari bilan. Bu yerda men Milliy estrada san'atini rivojlantirish kengashini rais sifatida, Botirjon ham shu kengashning a'zosi sifatida uchrashib turamiz. Bular shu otani izini davomchilari. Otani izini shu nima deymiz? Nazariy jihatdan ham davomchilar sifatida. Matyob aka amaliy o'zini ovozi bilan butun dunyoni deymiz, o'zbek dunyosini maftun etgan bo'lsa, bular o'zini nazariy jihatdan o'zbek musiqasini, mumtoz musiqalarini qog'ozga tushirishda ota-nazar akaning katta hissasi bor. Musiqamizni tarixi shu qadar teran va shu qadar boyki, mana bizni ota-bobolarimiz necha ming yillardan oldin musiqani muhim ruhiy oziqa deb bilganlar. Musiqani muqaddas tutganlar. Assalomu alaykum muhtaram muzika ixlosmandlari, san'at shinavandalari. Mashhur hofiz Boboxon Sobxonov ijro etgan Aziz muzika muxlislari, cholg'uvchiligi, bastakorligi, tomonlari doston kuylarida, doston yo'llarida, doston she'rlarida o'z aksini topgan. Hurmatli ota-nazar aka, sizni tug'ilgan kuningiz bilan chin yurakdan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Iloyim sog' bo'ling doim baxtimizga. Mana shu kuyni o'zingiz juda yaxshi ko'rardingiz. Mana shu Ali Qambar kuyini eshitganda "Vohay" deb nima qilganlaringiz juda ham bir esimga tushib ketadi-da. Shuning uchun sizni eslasam o'sha nima deydi, o'sha Ali Qambar kuyi kelaveradi esimga. Endi umuman Xorazm kuylarini, umuman o'zbek musiqasini eslaganda sizni umuman ijodingizni eslamasdan iloji yo'q. Chunki har bir maqomda, masalan, yurtimizda 3 voha maqomi bo'ladigan bo'lsa, har birida sizning hissangiz bor. Umuman sizni umuman o'zbek san'atiga qilgan mehnatingiz juda ham beqiyos. Undan tashqari sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Masalan, o'sha mayli ilmiy ishlaringiz ham bir chetda tursin, boshqa aynan o'sha ota-nazar aka, siz umuman ota-nazar aka bo'lganingiz uchun yaxshi ko'ramiz sizni. men u kishi haqida ta'riflar gapirayotgan paytimda yig'ilishlarda, ilmiy tortishuvlarda, ilmiy konferensiyalarda u kishini daholikka daxldor inson deb gapiraman hamisha. Va mana shu fikrimni juda ko'p olimlar, u kishini shogirdlari, hamkasblari ma'qullashadi. Bu o'z-o'zidan emas, juda katta maktab ko'rganlar, katta olimlar bilan yelkadosh bo'lganlar, dunyo olimlari bilan tortishganlar, bahslashganlar. Shu o'zbek musiqashunosligi, O'zbekiston yerlaridagi madaniyatni rivojlanishi, ayniqsa maqom san'ati bo'yicha, xalq ijodiyoti bo'yicha bilimdon eng oldi musiqashunoslardan biri ota-nazar Matyoqub bo'ladilar. Shuning uchun ustoz mana ulug' yoshlarga yetib boryaptilar. Yaratgan umrlarini ziyoda qilib beryapti. Shu munosabat bilan men ham juda ko'p jahon miqyosidagi olimlar, ijodkorlar, kompozitorlar qatorida u kishini bir shogirdlaridan biri, yelkadoshlaridan biri, hamfikrlaridan biri sifatida tabarruk yoshlari bilan qutlayman. Hali yana o'zbek musiqashunosligi, O'zbekistonda musiqa madaniyati, umuman madaniyatimiz rivojlanishiga hali juda katta hissa qo'shishlariga ishonchim komil. Sog'lik, salomatlikda, xursandchiliklarda shogirdlarga ko'plab, yuzlab shogirdlarga hali yana bosh bo'lib yursinlar.
Otanazar aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog' salomatmisiz? Sizni tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Meni va ustozim Shavkat Mirzayevning ijodlarimizda siz o'zingizni tavsiyalaringiz bilan, maslahatlaringiz bilan har doim qo'llab-quvvatlab kelgansiz. Buning uchun men sizdan cheksiz minnatdorman. Shu bilan birgalikda o'zbek milliy musiqa merosimiz bo'lish maqom yo'nalishida ko'plab kitoblar, ilmiy maqolalar yozib qoldirdingiz. Bu albatta kelajak avlod uchun dasturi amal bo'lib xizmat qiladi. Shu fursatdan foydalanib, men sizni yana bir bor tug'ilgan kuningiz bilan tabriklab, sizga avvalambor sog'lik, salomatlik, uzoq umr tilayman. Umringiz uzoq bo'lsin, tani joningiz sog' bo'lsin, dard ko'rmang. Biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Omon bo'ling. 1971 yilda bu Hikmat Yusuf Harratov nomidagi Urganch musiqa bo'limi yurtida men klarnet chalg'usida o'qib yurgan paytimizda bizlarga shunaqa xabar qilishdiki, Toshkentdan Otanazar Matyoqubov kelarmish, o'sha sizlarga leksiya o'qirmish deb aytishdi. Shunda hammamiz yig'ilib birinchi ko'rishimiz Otanazar akamning o'sha paytda bo'ldi. Ular o'sha garmoniyadan, ya'ni modulyatsiya bo'yicha bir ochiq dars qilib o'tdilar shu paytda. O'sha qilgan ma'ruzasi menda juda katta taassurot qoldirib, ana shunaqa bir ustozga shogird tushsamidi degan bir orzular paydo bo'lib qoldi. Endi men o'zim bu musiqa bilimini tugatgandan keyin konservatoriyaga o'qishga keldik. U paytda solfejodan ham bir yil bizlarga dars berdilar. Bir Otanazar akamga shu paytda aytib qo'ydim. Bu men juda bola baxshida o'sha keksa ustozlardan, Yusuf Jabborov va shunga o'xshagan keksa ustozlardan juda Xorazmning musiqa tarixi haqida, bir musiqa madaniyati haqida yozib yurganlarim bor edi, qo'lyozmalarim. Shu musiqashunoslik sohasida bir o'qisam-mikan degan niyatim ham bor desam, hazillashib aytdilar-ki, Xorazmchilar, "Menga oldindan yorilsang olmasmadi shu gapni" deb. Devonga ishga chaqirishdi. Devonda ishlab turgan paytimizda bir Omon Matchonni, ya'ni o'zimizning xalq shoiri Omon Matchonning telefon bo'lib qoldiki, o'tirgan xonamga oldindan ham tanishdik. Botirjon dedi, "Mana oldimga dedi Hazorasibdan bitta qadimgi qo'lyozmani olib kelishibdi. Bu qo'lyozma xuddi yurakni kardiogrammasiga o'xshaydigan ekan. Iskandar Mahsumning chevarasi Hofizaga olib kelibdi" dedilar Omon Matchon. Men aytdim, darrov shu Otanazar akamning oldiga olib tushinglar, shu sohaning mutaxassisi, bu kitobni darrov qadrini biladi, u nima ekanligini. Mana yosh avlod o'sha qo'lyozmadan, ya'ni tambol chizig'ini qo'lyozmasidan foydalanishyapti va o'shandan yangi qirralarni, sirlarni ochishda juda katta bu ish Otanazar akamning xizmatlarini mana shu bir hosilasi bo'ldi. 80 bahorini endi ko'ribdilar. Xudo xolasa bundan buyog'iga ham hali o'zlarimiz dostonchilarda bir tilanadigan tilak borki, ilohim Go'ro'g'li bobomni yoshini ko'ring deyiladi. Go'ro'g'li o'zi ham, G'irot oti ham 120 yoshga kirgan ekan. Ana shu Go'ro'g'li bobomizni yoshiga kirsinlar, qo'shganlari bilan qo'sha qarib, bola chaqalarini, nevaralarini, farzandlarini rohatini buyurishni Alloh nasip qilsin ustozga. Esselamu Aleyküm. Özbek klasik musikisi, tarihi ve şark müzikleri üzerine yüksek bir ilmi mesai harcayan, bu konuda birçok değerli çalışmayı Özbek bilim ve kültür tarihine kazandıran Profesör Atanazar Rahimoviç Matyakubov'u doğum günü vesilesiyle tebrik ediyorum. Yeni yaşının hayırlı olmasını diliyorum. Ayrıca Türk musikisine verdiği bu değerli hizmetten dolayı minnet duygularımı ve teşekkürlerimi iletiyorum. Men shogird sifatida ustozimdan ko'p narsalarni o'rgandim, ko'p narsalarni davom ettiryapmiz, boshqa qilyapmiz. Ustoz haqiqiy o'sha maktab, ayniqsa o'sha 2002-yildagi o'sha ixtisoslashgan konservatoriya huzuridagi ixtisoslashgan ilmiy tadqiqot markazining shakllanganligi va markazda mana shu olimlarning mujassam bo'lganligi bir yo'nalishda, ya'ni o'sha o'zbek musiqasi tarixiga, nazariy masalalariga qaratilgan tadqiqotlar mana kelajakda o'zining hosilini bermoqda. Mana shu uchun ustozimiz sizga tashakkur, sizga ming tashakkur desak ham bu kam.
Nimaga? Chunki sizni qilgan ishlaringiz, qilayotgan mehnatlaringiz bu tahsinga loyiq. Biz hozir ham o'sha tadqiqotlaringizni qayta o'qiyapmiz va yangicha o'sha bilimlarni yana o'zimizda shu narsalarni his qilyapmiz va shu narsani qayta o'zimiz uchun yangilik sifatida ochyapmiz. O'zingga bolaman suratingdan o'rgulayin. O'zingga bolaman suratingdan o'rgulayin. Атаназар, привет! Прими, пожалуйста, мои самые искренние поздравления. Оказывается, мы с тобой стали настоящими долгожителями. Мне только что исполнилось 75, но по сравнению с тобой я сущий ребенок. Как замечательно, что в старости плоды нашего творчества по-прежнему считаются актуальными и полезными. Надеюсь, что ты сможешь продолжить работу над своими проектами еще долгие годы. Обнимаю. Мне кажется, что то, что он сделал в разных областях, и в изучении источников, и в особенности в истории, и в особенности в теории Макамата, подобного найти ему равного, мне кажется, невозможно. Его идеи еще не получили достойной оценки. Они ждут своего открытия, их нужно еще осмыслить, потому что уровень его теоретического мышления очень высокий. Я бы сказал так, что у нас в регионе подобного теоретика в сфере музыкальной культуры национальной просто нет. Равного ему нет в данной сфере. У нас есть историки, я сам историк, есть кто занимается вопросами эстетики и прочее, прочее. Но такой теоретический ум, и это ведь у него вещь не только врожденная, так сказать, но и приобретенная многолетним трудом, изучением разных материалов исторических, теоретических, достижений музыковедения в России и в других странах. Ну и, конечно, общением. Человек исключительно открыт для контактов. И это позволило ему иметь общение со многими выдающимися умами, так сказать, в сфере музыкальной культуры XX века. И он щедро делится этими знаниями. Тоже большая редкость. Не каждый способен на это. А он просто открыт, чтобы поделиться и приобщить людей к изучению музыкальной культуры. Ну, что я могу сказать? Я только сказал какую-то небольшую часть. Я, конечно, хочу пожелать ему ничего больше, кроме крепкого здоровья, чтобы он окреп, набрался сил и продолжил свою работу на благо и науки вообще, и, конечно, музыкальной культуры Узбекистана. Дорогой Атаназар Рахимович, от всего сердца поздравляю вас с замечательным юбилеем, 80-летием. Эта дата не просто свидетельство долгой и достойной жизни, а целая эпоха, воплощенная в беззаветном служении науке, музыке и национальной культуре. Ваше имя по праву известно далеко за пределами Узбекистана как имя выдающегося ученого-музыковеда, посвятившего свою жизнь сохранению и глубокому изучению бесценного музыкального наследия нашего народа. Для меня вы всегда были и остаетесь не только великим ученым, но и настоящим устазом. Именно у вас я учился понимать музыку значительно глубже, видеть ее исторические корни, постигать ее внутреннюю философию и духовную силу. Полученные от вас знания стали прочным фундаментом моего профессионального становления как дирижера и музыканта. Во многом именно благодаря вашему наставничеству, мудрым советам и щедрости, с которой вы делились своим бесценным опытом, мне удалось достичь тех профессиональных высот, которые сегодня являются частью моего жизненного пути. Я искренне благодарен вам за доверие, терпение, поддержку и вдохновение. Вы научили меня не просто изучать музыку,
а относиться к ней с уважением, ответственностью и любовью. Понимать ее истинную ценность как великого духовного наследия нашего народа. Пусть Всевышний дарует вам крепкое здоровье, долгие годы жизни, душевное спокойствие и благополучие. Пусть вас всегда окружает любовь родных, уважение учеников, признательность коллег и новые поколения исследователей, которые будут продолжать дело всей вашей жизни. Спасибо вам за доверие, дорогой Атаназар Рахимович. Для меня огромная честь быть вашим учеником. Hürmetli Atanazar ağa, yaş toyunuz bilen tebrikliyimiz. Yine siz için bir taze küy, yangi küy, yaxşı keyfiyetle namlanadı. İtibarınız için size icra kılıp veremiz. Merhamet. Köz oynaşı kaşilere nasıl gelavi